23 dekabrda 2015 yil birinchi debyut jangimni o'tkazganman professional boksdagi. Mana hali 1 yil bo'lmadi, lekin juda ham ko'p janglarni tez-tez o'tkazyapman. Bunga sabab har bitta janglarim muddatidan avval yakunlanyapti. O'shani hisobiga imkon qadar tezroq uyushtirishyapti menejerlarim. O'sha odatda kamida bir 10-15 ta jang yetgandan keyin chempionlik janglari tashkil etiladi. Endi har xil vaziyat bo'ladi. Mana Ukrainalik bokschi Olimpiada chempioni Vasiliy Lomachenkoni oladigan bo'lsa, ikkita jang o'zida ham jahon chempioni bo'ldi. Endi hammada har xil vaziyat. Shohjahon Ergashevda yana qancha jang kerak bo'ladi chempionlik titulu uchun tushgan? Iste'dodli sportchilar havaskor boksdan professional boksga o'tgandan keyin agar iste'dodi juda ham yuqori baholansa, professional boksdagi janglarini juda ham yorqin boshlasa, keyin professional boksdagi janglari boshqacharoq bo'ladi-da. O'zimni faoliyatimni gapiradigan bo'lsam, mana shuncha har bitta jangim boshidan nokaut bilan yakunlanyapti. Endi shu oxirgi jangim mana Toshkentda bo'lib o'tadigan bo'ldi. Men bundan juda ham xursandman. O'z yurtimda, o'z vatandoshlarim bilan shu jangimni o'tkazganimdan keyin Amerikaga, ya'ni boksni markaziga ketamiz. Menimcha shu jangimdan keyingi janglarim chempionlik jangi uchun ringga ko'tarilsam kerak. Endi mana farqini sezasizmi? O'sha havaskor boksda faoliyatini olib borgan, o'sha havaskor boksda pishib turib, keyin professional boksga o'tganda nisbatan osonroq bo'lishini. To'g'ri. Barcha kuchli sportchilar, masalan, Tyson, Lomachenko, Floyd Mayweather, barcha kuchli sportchilar ular havaskor boksda ham natijalari juda ham a'lo darajada bo'lgan. Oskar De La Hoya'ni oladigan bo'lsak, Oskar De La Hoya ham Olimpiada chempioni. Floyd Mayweather mana bugungi kunda dunyoda tengsizligini isbotlab turgan Floyd Mayweather ham Olimpiadada 3-chi o'rinda olgan. Albatta, professional boksda yaxshi natijalar ko'rsatish uchun havaskor boksda sportchining natijalari juda ham yaxshi bo'lishi kerak. Sizda qanday bo'lgan mana shu poydevor? Havaskor boksdagi ilk qadam bor, nima uchun aynan boks? Birinchi marta 2005 yil yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempioni bo'lganman. 2005 yildan 2011 yilgacha O'zbekiston Respublikasi terma jamoasida faoliyat olib bordim. Havaskor boksda tezlik, ko'ra bilishlik jangda, keyin jangda qanday olib borish, ringdagi o'sha narsalar juda ham ko'p o'qitiladi. Maktabda 1-sinfga borganingizda chiroyli yozishni o'rgatganda, havaskor boksda o'sha professional boksga tayyorlash maktabida bu. Murabbiy masalasida juda ham omadli sportchiman. Farg'ona viloyati Beshariq tumanining Rabqon qishlog'ida tug'ilganman. Masalan, bizda qishlog'imizda o'g'il farzand tug'ilsa, bokschi tug'ilibdi degan gaplar bo'ladi. Rabqon boks maktabi Rustam Majidov murabbiy juda ham bir tajribali mehrdaryo mutaxassis. Mana shu Rabqon boks maktabining asoschilaridan biri desak ham aslo yanglishmaymiz. Xuddi konverdek o'sha yerdan bokslar yetishib chiqadi. Mana shularning bir vakili sifatida mana sizni hozir ko'rishamiz. Professional boksdagi murabbiyim Sayfulla Timurovich juda ham iqtidorli murabbiy. Har bitta jangdan oldin, har bitta o'quv mashg'ulotlarimizda juda ham chiroyli gaplar bilan yetkazib bera biladigan ustoz u. Shunday gaplarni gapiradi. Har bitta sportchi ringga chiqib jang qilishi mumkin bokschi. Lekin har bitta sportchini qo'lidan kelmaydi ringga chiqib yutish. Sport meni ustozimni o'qitiradigan narsasi menga ko'proq "Sen ringga chiqib yutishni o'rgangin" dedi. Ringga chiqib boks tushish boshqa, ringga chiqib turib bokschini ustidan g'alaba qozonish boshqa. Demak, ruhlantira biladi sizni. To'g'ri gap topa biladi. Juda ham ruhlantira biladi odamni. Oxirgi jangimda qo'limda jarohatim bor edi. Shunda ham ringga ko'tarilyapman. Ringga ko'tarilishdan oldin meni qo'limdagi jarohatim esimdan chiqdi-da. Bu narsalarga sabab deb o'sha ustozim Sayfulla Timurovichni menga bergan bo'ydan oldingi saboqlari deb bilaman. Shohjahon, men bir narsaga e'tibor berdim. Mana shu boksdagi faoliyatingiz boshlanishidan avval siz to'p tepgan ekansiz. O'sha futbol sifatida faoliyatingiz boshlangan ekan. Nima uchun aynan futbolda qolmadingiz? Menimcha, bunga yetarlicha sabablar, asoslar bo'lgan bo'lsa kerak. Yoki boks ustunlik qildimi biroz? Buni tarixi juda ham uzun. Birinchi marta bu savolni siz bilyapsiz. Futbolda qolmasligimga sabab bir kishining xatosi bilan butun komanda mag'lubiyatga uchrashi mumkin-da. Lekin boksda hamma narsani o'zingiz hal qilasiz.
Demak, jamoaviy sport turi. Jamoaviy sport turi ko'pchiligiga jamoaviy sport turi qo'l keladi, lekin mana demak, sizning xarakteringizga, mening xarakterimga bu futbol mos emasligini tushunib yetdim, lekin o'sha futbol o'ynab yurgan paytlarim ham sport ustasi bo'lganman. Futbolga ham mehrim boshqacha bo'lgan. O'sha sirlarni yana ochamiz. Qo'qon 1912, Farg'onaning Neftchi jamoalari safida to'p tepgansiz. Futbolchilik faoliyatini yakunlab, boksda faoliyatingizni davom ettirayotgan bo'lsangizda, lekin futbolga bo'lgan, millionlar o'yiniga bo'lgan mehr saqlanib qolganmi hali ham? Albatta saqlanib qoladi, chunki oz vaqt 1-2 martalab futbol o'ynamaganman. 4 yil bu oz vaqt emas. Hozir ham futbollarda barcha futbolchilarni yaxshi taniyman. Befarq emasman futbolchilarga, chunki o'zim ham hozir haftada hech bo'lmasa 2 marta, 3 marta o'sha yaxshi futbol o'ynaydigan jamoalarga borib, o'rgangim keladi yana futbolni. Ana shunda yuqori tempda siz bilan suhbatga yakunlasaymiz. Hali ancha suhbatlashsak bo'lardi, lekin vaqt ustun. Nasib qilsa albatta chempionlik kamari qo'lga kiritilgandan so'ng mana shu suhbatimizni yana davom ettiramiz degan umiddamiz. Hech qachon mana shunday quvnoqlik tark etmasin va g'alabali yurish davom etsin. 8 ta g'alaba, 8 ta jang, 8 ta nokaut. Mana shu seriya davom etsin, biz chin dildan istab qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, siz sport onlayn dasturida siz kutgan mehmon sahifasini tomosha qildingiz. Bugun biz boks, aniqrog'i professional boks haqida suhbatlashdik. Bugungi suhbatdoshimiz Shohjahon Ergashev bo'ldilar.